Otib esimdan chiqarib qo'ydimmi? Hozir mana ulardan so'rasam, ustimdan kuladi. O'zim topishim kerak otimni. Kimda qanaqa bilmadimu, lekin Zamira Collectionda doim zo'ri bo'ladi. Go'zallarim, ko'rishinglar mumkin. Pekindan yana shunaqa необычный stilga ega bo'lgan тройка larimiz keldi. Тройка mizdan tepa qismlarini ko'rishinglar mumkin. Matosi toza hibi, qizlarjonlar, mana ichlarini qaranglar, juda ham аккуратный, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Shunaqa qavilgan, ya'ni astarlari bor. Endi ichidagi двойка siga ahamiyat beringlar. Qizlarjonlar, kombinatsiya qilib ishlangan. Eninglarda вообще идеальный turadi. Matosi yumshoqqina, cho'ziluvchan hibi, qizlarjonlar, erta bahorlarda ham, hozirgi havoda ham, kuzda ham maza qilib kiysanglar bo'ladi. Razmerlarga keladigan bo'lsak, XL dan 5XL gacha sizlar uchun sotuvga olib kelib qo'yganmiz. Bular Pekin фабричный, sifati вообще bomba kelgan, qizlarjonlar. Mana hozir sizlarga oldilarini ham yopib ko'rsataman. Juda ham необычный stilga ega. Oldidagi knopkalarini qaranglar. Hammasi did bilan ishlangan, qizlarjonlar. Yonlarida рабочий карман lari ham bor. Narxlari hamda доставка bo'yicha kommentariyaga plyus belgisini qoldirsanglar, bir soniyaning ichida sizlarga aloqaga chiqamiz.